Assalomu alaykum. Hozirgacha o'tib kelgan kodlarimiz, o'sha sintaksislarimizdan iborat bo'lgan bir programma qilmoqchiman. O'zbekistonda eng mashhur so'raladigan savollardan biri, ya'ni tanish paytida so'raladiganlardan bittasi, nechinchi yilsiz? Ya'ni o'zi aslida bir kishining yoshini bilishlik uchun yoshini so'rasa bo'ladi, lekin ba'zi holatlarda yilini so'raydi, keyin yoshini so'ramaydi. Yilini o'zi plus minusini qilib chiqarib oladi hisobini qilib va keyin yoshini aytadi. Demak, siz paloncha yoshda ekansiz deydi. Masalan, siz necha yoshdasiz, nechinchi yilsiz deydi. Yilini aytgandan keyin sirozu keyin hozirgi yildan ayirib tashlaydi. Xuddi shuni dasturini qilamiz. Albatta, bu kichkina dastur. Lekin bir tayyorlab ko'ramiz. Mende hazır uzay bu programma tayyarı varu, lakin şeyden bir kuruş niyetim var. Şu papkan uzaydı. Mende programmam adını yıl deb nomlayman. Yer deb nomlashligim sababi ikinci dasturumuzu nimasini yer koymoqchiman. Hop, bunisi yıl bo'lsin. Yazamız. Puts. Nechinchi yilsiz. Yil qo'yamiz. Gets chomp to i. Xo'p, endi hisoblaymiz hozirgi yilga. Ya'ni nechinchi yilsiz degandan keyin so'rov ketadi. So'rov kelgandan keyin 2021-yil bo'lsa, ayiramiz yilda. Ya'ni hozir maytda nechinchi yil yozishdan qat'i nazar, ikkinchi peremenniga o'zgaruvchi o'tadi. Ikkinchi o'zgaruvchi tepadagi kiritilgan yilda 2021 da ayirib tashlaydi o'shani. Va natija chiqaramiz. Natija x. Ya'ni hisob. Programmani ishga tushiraman. Yil. Nechinchi yilsiz? 1995. Programmamiz juda sodda bo'ldi. Bekka o'zingiz bironta qo'shimcha kiritsangiz bo'ladi, bunday qilib. Xo'p, programmani boshqatdan ishga tushiraman. Nechinchi yilsiz? Unda siz 26 yoshda ekansiz-da. Programmamizni ko'ryapsizlar, o'ta sodda. Men buni ilhomlantirish uchun o'tyapman xolos bu darslarda, chunki ba'zi bir odamlar matematikaviy yuga vazifalarda qilib, miyasi qiynaladi. Shuning uchun obichniy narsalarni ko'rsatib, dasturlash tilini oson ko'rsatishga niyat qilganman. Rubin o'zi oson til, tez o'rganasizlar degan umiddaman. Bundan keyingi darsimiz yerga oid bo'ladi. Men o'zi alohida qilmoqchi edim, hozir bir fikr kelib qoldi, shu shetni o'zida qo'yishim mumkin. Buni sizlar yozib qo'yinglar. Men o'zi buni mayli. Shetni turarsin, yangi ochib qo'yamiz. Endi saqlaymiz. Ochdim. Sirozi yer programmasini tayyorlab bersam bo'lar ekan. Xo'p, tasavvur qilinglar, yer programmasi deganda men nimani nazarda tutmoqchi bo'lganman? Bir kishi yer olmoqchi va yer sotuvchilar yoniga boradi yoki internet orqali olmoqchi bo'ladi yoki narxini bilmoqchi bo'ladi deylik. Shu paytda programmaga aloqaga chiqqan paytda, o'sha kompaniya bilan aloqaga chiqqan paytda kompaniya aytadiki, yerdi narxi paloncha deydi, eniga qancha, bo'yiga qancha bo'lsin deydi. Va o'sha paytda user, ya'ni klient kiritishni boshlaydi. Menga eni paloncha bo'lsin, bo'yi uzunasiga paloncha bo'lsin deydi. Keyin programma hisoblab beradi. Necha pul to'lashlik kerakligini. Shuni dasturini qilamiz hozir. Xo'p, men anaqa joylarga to'xtamayman. Chiroyli qilish, chiroyli qilish o'zingiz uyda uyga vazifasi, chiroylilab o'zingiz menga ko'rsatishga harakat qilasiz yoki kommentariyda yoki Telegramdagi kanalimizda. Deb boshladik. Yerlarda bir kvadrat metri 150 dollar. Men misol qilib yozyapman xolos buni. Puts
qancha yer olmoqchiligingizni kiriting. Kiriting, hop, endi. Endi esini o'zini qoldirdim. Gets chomp to I. Ne qilamiz? Bitta nima qo'shib beylik. Hop, sarang qilib sirozim. yer.rb nomini sarang qilib qo'ydim, yer qilib. Tushaman. Soraydi put hop uzunligini ham so'radi. So'ra bo'lgandan keyin endi uzunligini kiritamiz. Endi n bilan uzunlikni qo'shamiz hisob. N qo'shamiz, qo'shib olamiz. E'tibor beringlar, necha metrni kiritishdan farqi yo'q. Qo'shish kerak birinchi. Klaviaturada vaqti qaysinda qaysin narsa joylashgan. Xo'p, qo'shib oldik. User necha kiritishi bizga noma'lum, lekin qo'shib bo'lganimizdan keyin endi keyingi pulli joyga keldi, soqqali. Dollar deb oldim o'zimcha. Qo'shilgan nimani ko'paytiramiz. Qanchaga? 150 mida? 150 ga. Hop. Puts. Siz olmoqchi bo'lgan yer ning narxi D. Bizda D ni qo'yamiz. Bo'ladi. Endi bitta narsaga e'tibor bering, boshqatdan tushuntirib chiqaman kodni o'zini. Putsda birinchi bo'lib bu chiqadi, ikkinchi bu, uchinchi bu chiqadi. Uchinchi mana u chiqqandan keyin ba'zi bir odamlarga qaytaryapman, chunki yangi boshlab turganlar bor. Hali ham tushunmagan bo'lishingiz mumkin. Bu endi qisqartirilgan holati. Men xohlagan yozuvingizni o'zlingiz qo'yishingiz mumkin. Men eni qisqartirilgan holatini qo'ydim, ya'ni eni qancha bo'lsin deb so'ragan paytda bu chiqadi. Ya'ni kiritasiz necha metrni. Undan keyin uzunligini kiritasiz. Undan keyin ikkala kiritgan narsamizni h bilan qo'shyapmiz. Ya'ni masalan bunda 10 ga eniga 10, uzunligi 10 qilsak, keyin uni ko'paytiramiz. Hozir men programmani ishga tushiraman. Ruby yil. Nechinchi yilsiz? Bu bizga emasdi, kechirasizlar, yilda o'tkazib yuboribmiz. Baqlanik Ruby yerida bizik boshlandi. Eniga qancha bo'lsin? Hop. Tushundingizmi? Mana yerlarning 1 kvadrat metri $150 qancha yer olmoqchiligingizni kiriting. Eniga qancha bo'lsin? Eniga menga 10 metr bo'lsin. Enter deb bosaman. Uzunligi qancha bo'lsin? Uzunligi ham 10 metr bo'lsin. Siz olmoqchi bo'lgan yerning narxi $3000. Tushunarlimi? Mana programmamiz ishladi. Men sirozu 10 ga 10 emas, 15 ga 25 45 olsam bo'lardi, lekin matematikasi yaxshi bo'lmaganlar tushunmasligi mumkin. Osonroq bo'lishligi uchun nima qilyapman? Xohlagan nimangizni kiritishingiz mumkin. Darsimiz shular edi. Keyingi darsda ko'rishguncha.